Hani endi bevosita sun'iy intellekt. Qanday u, nima? Mana tarix to'g'risida gaplashdik. Qayerlarda qo'llaniladi? Qo'llanilishi kerak va qo'llanilyapti. Hamma savollarni aytib qo'ya qoling. Unda O'zbekistonda biz qayerdamiz sun'iy intellektda? Qayerda bo'lishimiz kerak edi o'zi? Qo'shnilarimiz qayerda? Dunyo o'zi qayerda sun'iy intellektda? Buni oxiri bormi? Buni oxiri nima bilan tugaydi? Sun'iy intellekt o'zi agar tarifiga qarasak, bu odamlarga taqlid qiluvchi dasturlar. Ya'ni odamlarga taqlid qilib, bu taqlid qilish nimada bo'ladi? Ko'rishdi. Ya'ni biz mana atrof muhitni ko'rganimizda atrofimizdagi narsalarni tahlil qilamizda. Masalan, bu odam, bu nimadir anaqa yoki mashina haydayotganingizda oldingizda har xil to'siqlarni ko'rasiz, svetoforga qaraysiz, boshqa mashinalarga qaraysiz. Kompyuterga ham shu narsalarni o'rgatish maqsad. Ko'rishda bo'lishi mumkin, eshitishda, ya'ni boyagi nutq bilan ishlash. Masalan, biror kishi gapirdi, aqlli assistent sizni tushunib, sizga javob qaytardi. Bu narsada bo'lishi mumkin. Va tahlil qilishdi. Bir narsa ma'lumotlardan qandaydir bir natija olish. Masalan, bir ma'lumotlarni tahlil qilasizda, ertaga qor yog'ar ekan, yomg'ir yog'ar ekan deysiz, to'g'rimi? Oddiy ob-havo yoki bo'lmasa narxlarning oshishi, tushishi, ko'tarilishi, shu narsalar ham hammasi, demak, odatda odamlarni aql zakovatini talab qiladigan narsalarda biz sun'iy intellektdan foydalanyapmiz. Boya boshda qiziq misol aytdingiz, ya'ni siz har xil vaqtda tug'ilgan odamlardan sun'iy intellekt haqida so'rasangiz, har xil misollar aytadi. Masalan, siz men terminator deymiz. Biz yoshligimiz terminator. Yosh kattalardan, yoshlardan so'rasangiz, ular yana boshqa narsalar aytadi. Ularning o'zining qanaqadir kinolari bor, o'zlari ko'rgan narsalari bor. Aslida sun'iy intellekt biz allaqachon foydalanamiz. Hammamizning hayotimizga kirib ketgan. Biz buni hatto foydalanayotganimizni bilmaymiz o'zimiz. Ya'ni shunchalikgacha sun'iy intellekt allaqachon bizga kirib bo'lgan. Har qanday onlayn xizmat, bugungi kunda deylik YouTube ochasiz. YouTube'ni ochganingizda siz hozir YouTube'ni ochasiz, men hozir YouTube'ni ochsam, ikkalamizda ikki xil narsa chiqadi ekranimizda. Nima uchun? Sizga yoqadigan videolar chiqib keladi, menga menga yoqadigan videolar chiqib keladi. Demak, nimadir tahlil ketyapti. Albatta, bu hammasi sun'iy intellekt yordamida qilinadi. Sizni o'rganib, ya'ni kompyuter siz haqingizda shunaqa ko'p narsa biladiki, sizga yoqadigan narsalar chiqarib beradi. Yoki mana hozir onlayn bozorlar, onlayn birorta bozor saytini ochsangiz, aynan sizga yoqadigan mahsulotlar chiqib keladi. Va shunchalik sun'iy intellekt aqlli bo'lganki, siz birinchi marta mana shu xizmatdan foydalanayotgan bo'lsangiz ham sizga yoqadigan narsani topib bera oladi. Tasavvur qildingizmi? O'zi bu resursga endi kirdingiz. Endi kirdiz. Birinchi marta kirdiz. Birinchi marta YouTube xizmatini ochdingiz. Birdaniga sizga yoqadigan videolarni topib bera oladi. Qayerdan? Qayerdan desangiz, sizga o'xshagan odamlarni biladi. Ya'ni 40 yosh, O'zbekistonlik erkak kishi. Xotta shunaqa. Shularning hammasi bularda yig'iladi, ma'lumotlar doimiy ravishda tahlil qilinadi va birdaniga, ya'ni bu narsalar sizga natija berib ko'rsatib turadi. Bu bir tomondan xavfli, ya'ni qo'rqasizda, ya'ni siz to'g'risida shunaqa ko'p narsa bilishyaptiki, ochgan zahoti sizga yoqadigan narsalar chiqib keladida. Demak, meni biladi. Biladi, juda ham yaxshi biladi. Boshqalardan ko'ra o'sha bir suhbatda gaplashdik-ku, ya'ni siz 20 ta like bosganingizdan keyin siz ayolingizdan ham yaxshiroq bilib oladi dedik-ku. Mana shu narsa sun'iy intellekt yordamida qilinadi bular hammasi. Endi boyagi savolingiz dunyoda qayerda biz qayerga yetib keldik desak, sun'iy intellektni bir o'ziga xos xususiyati ba'zi narsalarda, ba'zi sohalarda deylik, biz sun'iy intellektni o'zimizga moslashimiz kerak. Misol uchun oddiy misol iqtisodni olaylik. Bizning iqtisodimiz baribir o'zimizga xos. Hatto qo'shnilardan ham farq qiladi. Demak, biz iqtisod yo'nalishida sun'iy intellekt yaratmoqchi bo'lsak, biz o'zimizni uchun o'zimiz yaratishimiz kerak. Chet eldan buni sotib olib foydalanadigan narsa emas sun'iy intellektda. Ba'zi yo'nalishlarda biz foydalanishimiz mumkin. Masalan, meditsinada deylik, odamlarga tashxis qo'yishda hozir dunyo bo'yicha juda keng foydalaniladi sun'iy intellektdan. Biz bu narsalarni o'zimizga o'zlashtirishimiz osonroq, chunki odamlar baribir bir-biriga o'xshash, kasalliklar o'xshash bo'ladi. Lekin qaysidir sohalarda mana hozir biz o'zbek tili uchun sun'iy intellekt yaratish ustida ishlayapmiz, ya'ni o'zbek nutqini tushunadigan. Buni albatta siz o'zbek tiliga moslashingiz kerak. Bu yerda juda ham ko'p ish qilinishi kerak. Ya'ni umuman olganda O'zbekistonda hozir sun'iy intellekt yo'nalishida deyarli ish qilinmayapti. Bu juda ham katta bo'sh yotgan soha. Bunga men juda ham xohlardim bizdagi olimlar kirib kelishini, tezroq kirib kelishini, chunki qiladigan ishimiz ko'pda. Va aynan deylik shu sohada agar biror kishi tijorat qilaman, ya'ni qanaqadir onlayn IT bir dasturlar yarataman desa, juda ham haligi talab katta. Mana endi har bir narsani bilamiz, yoki u ishlab chiqiladi yoki tayyoridan bir nusxa olinadi. Shunaqa. Endi sun'iy intellektga nisbatan biz qanday munosabatda bo'lishimiz kerak? Ya'ni u tayyor mahsulotmi? Deylik, avtomobil olib keldim, o'zimizga moslashtirdim. Deylik, ruli chap taraf, ruli o'ng tarafga, chap tarafga yoki aksincha o'tkazdik.
yoki yana nimadir qo'shdik, nimadir oldik, qo'shimcha faralar o'rnatdik va endi O'zbekistonni avtomobili. Yoki har bir bu faqatgina bir qurilish materialiga o'xshagan narsami? Ya'ni g'ish siz o'zingiz qurishingiz kerak buni noldan. İkincisi menimcha haqiqatga yaqinroq, ya'ni biz o'zimizga ya'ni moslashtirishimiz kerak va ko'proq ish qilishimiz kerak. Ya'ni oddiy moslashtirish deganda olib, yo'q-bu yoqdan o'zgartirish yetarli emas. Albatta, boyginda o'sha sohalar bo'lishi mumkin, qandaydir bir juda ham o'xshash sohalarda, masalan, tavsiya tizimlari dedik, YouTube'ga kirib tavsiya qilishlarda albatta tayyordan foydalanishingiz mumkin. Lekin umuman olganda biz O'zbekiston uchun o'zimizni yaratishimiz kerak. Bu yerda qiladigan ishimiz juda ham ko'p. Deyarli hamma sohada. Hozir mana meditsinada juda keng qo'llanilyapti chet elda. Kecha o'zim juda qizig'ini eshitib keldim, suhbat. Patologanatom aka. Ya'ni patologanatom shifokor o'rganib, sun'iy intellekt dasturlashni o'rganib, patologanat o'zi sohasi uchun sun'iy intellekt yaratibdi. Ular odatda masalan odamlarga tashxis qo'yishda ishlatishar ekan. Odamga tashxis qo'yish uchun masalan deylik bir o'simtadan qandaydir bir kichkina olinadida, buni mikroskop ostida qaraladi. Endi bu mikroskop ostida qaralganda deydi, bu shunaqa yaqinlashtiriladiki, bu hujayralar ko'ringanda bu juda ham katta, ya'ni bu xuddi bir davlatning kartasini, xaritasini qaragandek qarash kerak, ya'ni har bir joyga qarab chiqish kerak deyapti-da, uni odamlar masalan soatlab vaqt ketadi. Shu narsani sun'iy intellektga bersa, sun'iy intellekt bir zumda o'zi tashxis qo'yib, natijasini aytib beradi ekanda, qayerga qarash kerak, qayerda nima bor, qaysi hujayrada nima bo'lgan, shularni hozir masalan o'zin sohasi uchun moslashtirgan. Umuman olganda sun'iy intellektning bitta qiziq tarafi bor. Sun'iy intellekt bir o'zi alohida hech qanaqangi ahamiyatga ega emas. Ya'ni bitta biz sun'iy intellekt deganda bu alohida bir yakka turadigan bir soha yoki yo'nalish emas. Bu albatta qaysidir soha bilan birga ishlashi shart. Meditsina bo'ladimi, iqtisod bo'ladimi, moliya bo'ladimi, bank sohasi bo'ladimi? Birga ishlamasa alohida sun'iy intellekt degan tushuncha yo'q. Bunaqangi bir shunaqangi boy aytganingizdek universal dastur yarata olmaymiz. Hamma sohada qo'llasa bo'ladigan unaqangi o'sha robotdagi yoki boshda aytdingiz, masalan, unaqangi yo'q. Masalan, shaxmat uchun yaratishdi. Lekin u shaxmat boshqa o'yin o'yna olmaydi. Shashka o'yna olmaydi. Shuning uchun men xohlardim bir sun'iy intellekt mutaxassislari boshqa soha mutaxassislari bilan birga birlashib, bir qanaqadir o'sha sohadagi muammolarni hal qilishga kirishish kerak aslida. Endi